Assalomu alaykum azizlar. Mana menga promotion, yana bitta promotion. Sovg'a ustozjonim Iqboljon Narzullayeva menga chiqib yubordi. Buni endi men o'zim iste'mol qilaman. 30 ta ichida. Shen-shen. Buni immunitetni mustahkamlash uchun, shamollashni bartaraf qiladi. Xotirangizni tiklaydi. Zirenyangizni yaxshilaydi. Inson organizmida qanaqangi kasallik bo'lsa, hammasini bartaraf qiladi. Yana bir, hozir bizda kuz oylari eng juda kerakli, tez-tez shamollaydi inson. Mana bu ob-havolar o'zi o'zining ta'sirini ko'rsatadi. O'shaning uchun men kasal bo'lishimni kutib o'tirmasdan именно o'sha kasal bo'lganda ichishni xohlamadim. Kasal bo'lmasdan turib ichib, immunitetimni mustahkamlamoqchiman. Undan da yaxshilamoqchiman yanada. O'shaning uchun azizlarim, kasal bo'lishimizni kutmaymiz. Kasal bo'lmasdan turib, giyohlar bilan o'zimizni, organizmimizni mustahkamlaymiz. Sog'lig'imizni himoya qilamiz. Baro bizlarga ertaga sog'lig'imiz birinchi o'rinda turadi. Kasal bo'lgandan keyin doktorga borib, uni foydasi bormi, ziyoni bormi deb o'zimizga ko'p gapirib, o'zimizdan nimalardir o'ylab topmasdan, avvalam bor kasal bo'lmasdan oldin o'zimizni o'ylaganimiz yaxshi. I shu giyohlardan, hamma tabiiy mahsulotlardan ichib turganim yaxshi deb o'ylayman. Immunitetimni ko'tarishni ham menimcha zo'r deb o'ylayman. Rahmat barchangizga. Kimda kim o'zini sog'ligini o'ylayotgan bo'lsa, marhamat murojaat qiling. Birgalikda ichamiz, birgalikda iste'mol qilamiz.